Avtomobil sanoati O'zbekiston iqtisodiyotida yetakchi o'rinlardan birini egallaydi. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 4 oyida ishlab chiqarilgan yengil avtomobillar soni 114605 donani tashkil etib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan 50.4% o'sgan. Umumiy ko'rsatkichlarga qaraganda, har yili mamlakatda o'rtacha 280 mingga yaqin avtomobil ishlab chiqariladi. Bu o'z-o'zidan xorijdan olib kiriladigan avtomobil ehtiyot qismlariga bo'lgan talabni oshiradi. Katta hajmdagi import esa mahalliy ishlab chiqaruvchilarga ehtiyojni keltirib chiqaradi. Boisi mahalliy bozor birmuncha qulay, arzon va sifatli mahsulotlar taklif qiladi. Shu tufayli 2019-yilda Toshkent viloyatida birinchi rezina texnika zavodi faoliyati yo'lga qo'yildi. Angren shahriga uyushtirilgan press-tur zavodning ish jarayonlari bilan yaqindan tanishish imkonini berdi. Bu yerda yengil mashinalar uchun 21 tur, qishloq xo'jaligi texnikalariga esa 3 turdagi shinalar va konveyer mahsulotlar ishlab chiqariladi. Hozirga kelib ishlab chiqariladigan shina turlari 40 taga yetib, yiliga 3 milliondan ortiq shinalar talabgorlarga yetkazib berilmoqda. Ayni paytda zavod milliy Bars brendiga alohida e'tibor qaratyapti. Sababi mazkur shina mahalliy iqlim sharoitlarini inobatga olib tanlangan. Shuningdek, brend hamyonbop, sifatli va ishonchli. Hozirgi kunda milliy brend Bars brendini ishlab chiqaramiz. Bu brendimiz nomi ham o'zimizni tog'lida Bars yirtqich bo'lgan, tez yuguradigan hayvon bo'lgani uchun Bars deb qo'yilgan. Hozirgi kunda Bars brendi O'zbekiston, nafaqat O'zbekiston, balki chet elga ham, Rossiyaga ham eksport boshlangan. O'zimizni milliy brendni hozirgi kunda agar boshqa brendlar bilan solishtiradigan bo'lsak ham, masalan, dunyodagi o'zini o'rniga ega bo'lgan boshqa shina chiqaruvchi brendlardan kam joyi yo'q. Mas'ulning qo'shimcha qilishicha, avgustdan boshlab Chevrolet Tracker va Onix avtomobillari uchun Bars shinalarini yetkazib berish rejalashtirilgan. Anjumanda ta'kidlanishicha, shinalar bozorda xaridorgir bo'lishi uchun aholi orasida turli so'rovnomalar va tadqiqotlar o'tkazilyapti. Zavodning o'rganishlariga ko'ra, 800dan ortiq respondentlarning 85% avtomobildan shaxsiy maqsadlarda foydalanadi. Avtoshina xaridi esa ko'proq sotuvchi, yaqin do'st va qarindoshlar tavsiyasiga ko'ra amalga oshiriladi. Brifingdan so'ng zavod bo'ylab ekskursiya tashkil etildi. Dastlab restor qatnashchilari rezina aralashmasini yaratish jarayonlari bilan tanishishdi. Bu yerda har bir bosqich avtomatlashtirilgan, turli komponentlar aralashtirib rezina ishlab chiqariladi. Bunda Indoneziya, Malayziya va Tailanddan keltirilgan tabiiy kauchukdan foydalaniladi. Aytilishicha, xomashyoning asosiy qismi xorijdan import qilinadi. Muhimi, har bir bosqichda sifat nazorati amalga oshiriladi. Keyingi manzil yig'uv bosqichi. Bu yerda Germaniya, Yaponiya, Niderlandiya davlatlari texnologiyalari asosiy ishni bajaradi. Shinalar yarim tayyor mahsulot holatiga kelgunga qadar jami 50dan ortiq tekshiruvlardan o'tadi. Shundan so'ng ular vulkanizatsiyaga yo'naltiriladi. Maxsus tekshiruvdan o'tgandan so'ng mana bunday sifat nazoratiga keltiriladi. Ya'ni u tomondan sifat nazorati keltirilgandan so'ng shinalar 200% sifat nazoratidan o'tiladi. Birinchisi, bu vizual nazorat qilinadi. Unda har bir operator mahsulotni ko'zdan kechiradi. Ya'ni bu yerda 100dan ortiq ehtimoliy nuqsonlar tekshiriladi va mana shunday sifatli bir mahsulot holatiga keltiriladi. Mana biz oxirgi bosqichga yetib keldik. Bu yerda shinalarning mustahkamligi, tezlikka bardoshliligi va yorilishga qarshi qanchalik funksiyalarga javob berilishi tekshiriladi va shundan keyin biz tayyor mahsulot sifatida yo'naltiriladi. Tayyor mahsulotlar 80-100 ming dona shina saqlashga mo'ljallangan omborxonaga boradi. Hozirda zavod mahsulotlari asosan ichki bozorni ta'minlashga qaratilgan. Qayd etilishicha, zavod shinalarni yagona distributsiya orqali sotishni reja qilgan. Bu bo'yicha esa 2035-yilga qadar yo'l xaritasi ishlab chiqilgan. Ma'lumot uchun, 2023-yilda zavodning 100% ulushini Rossiyaning Tatneft guruhi sotib olgan.